Borasiz. Okey, hech qayerga borish shart emas. Mana shu sushimizni 3 ta tishlab bersangiz, 500 ming pul beraman. Uchta tishlashda emas, bitta tishlashda yeb beraman. Man mana aka. Qandoq aka? Agar bittada yeb bersangiz, 100 dollar pul beraman ekan. Javob bo'ldi. Yuring aka, gap ichkariga kiramiz. Yo'q, ichkariga emas, shu yerda yeb beraman. Mana shu o'zidami? Shu yerda yeb beraman. Ketdi bo'lmasa aka, ko'ramiz. Xo'p aka, tayyormisiz? Tayyor. Bitta ko'raylikchi. Ikkiga bo'laysizmi? 4, 4, 4, 4, 4, Aka, gap bo'lishi mumkin emas, lekin man lekin o'zim lekin kutmagandim aka, bitta yeb qo'yasiz deb turib, aytgan gapingizda turibsiz, mana aka, 100 dollar pul. Imperiyaga obuna bo'lganmisiz? Obuna bo'lganman, obuna. Bitta ko'rsata olasizmi aka? Bo'ldi. Haqiqiy aka. Haqiqiy. Voy aka, mana bizlarga obuna bo'lgan ekansiz. Obuna bo'lganingiz uchun aka, Imperiya Sushi'da mana shu sushimiz sizga sovg'aga aka. Nechinchi yilsiz? 2001. 2001. Shu videoni 2001-yilgi bolalarga jo'natib qo'yasizlar.